qanday qilib tanis, kimning tirik qolishi yoki kimning o'lishini hal qila oldi. Men yengilmasman. Salom berdik, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Farzid Gay. Muxlislar orasida yangi teoriya tarqaldi. Tanis barmoq chertishdan so'ng kimning o'lishi yoki kimning tirik qolishini o'zi tanlagan. Lekin qanday? Axir u koinotdagi barcha mavjudotlarni tanimaydi-ku. Bemalol o'rnashib oling. Shunga o'xshash teoriyalar bugungi dasturimizdan o'rin olgan. Agar bizning kanalda yangi bo'lsangiz, hozirroq bizning kanalga obuna bo'ling va arzimagan bitta like bosib qo'ying. Demak, boshladik. Ehtimol filmlarda ko'rsatilgan Thanos komikslardagi Thanosdan farq qilishi mumkin. Ammo haqiqat shundaki, kim o'lishini Thanos belgilagan. Shu o'rinda Thanosning Doctor Strange bilan suhbatini eslaymiz. Yovuz Titan Strange'ga o'zining rejalari haqida aytadi. Aholini qirish. Biroq adolona, mutlaq beg'araz, boy va kambag'allarni ajratmaydigan meni telbaga chiqarishdi. Thanos o'zi aytganidek, aholini yarmini tasodifiy va xolis ravishda yo'q qilishni rejalashtirgan. Ya'ni taqdir hamma uchun birdek bo'lishi kerak. Boy va kambag'alni ajratmasdan. Taxminlarga ko'ra, u xuddi shu tarzda cheksizlik toshlari yordamida koinotdagi tirik jonning yarmini yo'q qilishni xohlagan. Ammo bu ishni shunchaki qildimikan? Aslida komikslarda ham, filmlarda ham mashhur barmoq chertishdan kimlar omon qolishi va kimlar o'lishini Thanosning o'zi aniqlagan. Avvalo mavzuni chuqurroq o'rganish uchun keling Thanosning oilasi bilan tanishsak. Cheksizlik jangida Thanos Vormirga borganida Qizilbosh unga Thanos Alarisning o'g'li deydi. Alarisni Titanda mentor deb ham atashgan. U Titan sayyorasining hukmdori bo'lgan, abadiylar irqining vakili. U Titanda farzandlarini tarbiyalaganiga qaramay, Thanos sayyoraga bir necha bor hujum qilgan va hatto o'z onasi Suisanni o'ldirgan. O'z navbatida mentor super qahramonlarga Thanos, shu jumladan kumush Surfer bilan kurashishga muntazam ravishda yordam berib kelgan. Ammo Thanos cheksizlik toshlarini to'plaganida o'z otasi mentorni cheksizlik qo'lqobi yordamida o'ldiradi. Keyin bu vaziyatni akasi Erosga tushuntiradi. Agar u borliqni yarmini yo'q qilishini otasi bilganida, otasi uning rejalariga aralashib bunga yo'l qo'ymas edi, deya o'zini oqlagan. Komikslarda Thanos olam aholisini yarmini yo'q qilganda, u qurbonlarni noto'g'ri tanlashda ayblangan. Ammo bu qahramonlarning Marvel kino olami versiyasi haqida nima deya olamiz? Ajablanarlisi shundaki, Thanos kino olamda koinotning yarmini mutlaqo tasodifiy ravishda o'ldirmaganligi haqida dalillar mavjud. Agar Thanosning barmoq chertishi tasodifiy bo'lsa, koinotning yarmini yo'q qilsa, 52 yillik imkoniyat bo'ladi va Thanosning o'zi ham qurbonlar orasida bo'lishi mumkin edi va cheksizlik qo'lqobi qolar edi. Bunday holda ba'zi kuchli qahramonlar, masalan, Thor qo'lqobni kiyib barcha qahramonlarni bir vaqtda qaytarishi mumkin edi. Shuningdek, yana bir dalil Thanos barmoq chertishdan 2 bor omon qoldi. Qasoskorlar unga yetib borguncha cheksizlik toshlarini yo'q qilib tashladi. Ammo bitta qiziq nuqta bor. Filmda Doctor Strange kelajakni 14 million natijasini ko'rdi va undan esa bittasi g'alabali ekanligini aytadi. Agar Thanosning barmoq chertishi haqiqatdan ham tasodifiy bo'lganda, Doctor Strange ko'rgan natijaning 50% g'alaba bilan yakunlangan bo'lar edi. Chunki Thanos o'lganida cheksizlik qo'lqobini topib hammani qaytarsa bo'lar edi. Cheksizlik qo'lqobi bu Alauddinning sehrli chirog'iga o'xshaydi. Niyat aytasan va barmoq chertasan. Ammo jin aytganiday, niyat aniq va tiniq bo'lishi kerak. Diqqatni jamlash kerak. Salgina chalg'ish ko'plab muammolarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham qasoskorlar qo'lqobni to'r kiyishiga yo'l qo'yishmaydi. Thanos qasoskorlar unga hech qachon qasd qilmasliklarini va uning qilmishlarini tuzata olmasliklariga ishonchi komil edi va o'zini yengilmas deb hisobladi. Ammo Thanosning o'zi aytganidek, toki bo'lib o'tgan ishlarni unutmaganlar tirik ekan, hamisha ular uchun intiqom olishga shay bo'lgan qasoskorlar paydo bo'laveradi. Ular qarshilik ko'rsatishadi, hamisha. Biroz oldin xabar berganimizdek, Marvel kino olamida Thor hali o'zining bor qudratini ko'rsatmadi. Koinotning eng kuchli ikkita quroli Mjolnir va Oyboltadan tashqari unda yana bir ulkan qudrat bor.
Bu Odin Force. Odin o'zining Odin Force kuchini Thor Ragnarok filmida o'g'li Thorga meros qoldirgan deb hisoblanadi. Odinning Thorga "Sen kuchliroqsan" degan so'zlari bekorga emas. Siznikida kuchim yo'q. Yo'q. Sen kuchliroqsan. Odindan kuchli bo'lish uchun uning kuchiga ega bo'lish kerak. Lekin Thor hali Odin Force kuchidan foydalanmadi. Ehtimol o'zida bu kuch borligini ham bilmas. Odin Force bu Marvel kino olamida ham komikslarda ham eng kuchli sehrlardan biri sanaladi. Bunaqangi katta qudrat bilan Thor har qanday kuchni bir zumda yenga oladi. Odin Force Marvel kino olamida mavjud. Bu allaqachon ko'rsatilgan. Ragnarokda Odin o'z kuchini to'ng'ich o'g'liga qoldira olishi mumkinligiga ishonch hosil qiladi. An'anaga ko'ra Odin bu kuchini kimgadir meros qoldirsa, merosxo'r faqat Asgard qiroli bo'lgan taqdirdagina Odin kuchidan foydalana oladi. Thor esa Asgard taxtidan voz kechgan. Nima bo'lishini Thor Sevgi va chaqmoq filmida bilib olamiz. Bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.